elektrolitik dissotsialanish 16 oltinchi test demak x irk zet noma'lum elementlar hisoblanadi ks va zetga mos keluvchi elementlarni aniqlang demak noma'lum elementlar qatnashgan reaksiya tenglamasi berilgan x noma'lum element ik zet noma'lum elementdan iborat guruh elementlar guruhi shundan ikkita plyus marganet oltin gugurt zet to'rt zet z4. demak birdaniga bu z ni kislorod ekanligini qiynalmasdan topish mumkin chunki oltin gugurtni qanaqadir kislorodli kislotasi 4 ligidan bilishimiz mumkinki buni marganen sulfatligini ham Xo'p, bu yerdan x s z4. yana o'sha sulfat z4 cho'kma bo'lish kerak qanaqadir sulfat cho'kmasi va marganes y z ikki cho'kmas demak z zetni qiynalmasdan kislorodligini bila olishimiz mumkin oltin guurt bilan kelayotganidan demak bu marganet sulfat bo'ladigan bo'lsa agar bu yerda x sulfat qanaqadir x sulfat demak bu yerda z zetni biz bilamiz kislorodligini demak kislorod bilan qanaqadir elementlar gruppasi kislorod bilan ko'pincha osh elementlar gruppasi bo'ladi va marganet ikki valentli bo'lgan paytda ikki gidroksidi cho'kma ham bo'ladi marganet ikki gidroksidi demak cho'kma modda ham bo'ladi mana bu yerda cho'kma ko'rsatilgan demak marganet ikki gidroksid kislorod bo'ladigan bo'lsa agar e, ikkita variant bo'lyapdi mis va bariy degan demak mis sulfat cho'kma emas mis sulfat suvda eriydigan tuz и e keyin bu yerda mis gidroksidi marganet sulfat bilan reaksiyaga kirishishi ham juda yam qiyin chunki mis gidroksidini o'zi suvda erimaydigan modda bu eritmada mavjud bo'la olmaydi, ya'ni ion almashinish reaksiyalariga kirisha olmaydi bariy gidroksidi esa bariy gidroksidi eriydigan suvda eriydigan modda ya'ni kuchli asos hisoblanadi shu uchun demak bemalol ion almashinish reaksiyalariga kirisha oladi margani sulfat ham shu jumladan demak hosil bo'layotgan modda bariy sulfat ham cho'kma modda bo'ladi to'g'ri keladi mana bu cho'kmaga demak bariy sulfat bizani bari va kislorod qanoatlantiryapti javobni o'shu uchun C variantni olishimiz kerak bu yerda eng to'g'ri variant bari X element bari bo'lishi kerak Z element kislorod bo'lishi kerak Y element so'ramayapti agar buni so'raganda vodorod olardik katta ehtimol bilan demak javob C bo'ladi